Assalomu alaykum hurmatli do'stlarim. Men ham ozaman yoki psixologik parhez kitobim asosidagi 2-seriyadagi video treningimizni bugun 5-sabog'ini muhokama qilamiz. Bu sabog'imiz nima haqida? Hamma sizga o'rgatayotgan bir haftada 10 kilogram ozish haqida. Savol. Zebinuz Ahmedova. Bir haftada 10 kilogram ozish mumkinmi? Keling, büyük matematika ilmiga murojaat qilamiz va bir haftada 10 kilogram ozish mumkinmi degan savolga ilmiy jihatdan javob beramiz. Demak, biz 7 kunda bir haftada 10 kilogram ozmoqchimiz. Bu degani bir kunda 1 kilo yu 400 gram ozishimiz kerak ekan. Agar bu muskul yoki suv bilan ozish bo'lsa, boshqa narsa. Ammo biz aniq yog' qatlamini erishi orqali 7 kunda 10 kilogramga ozishimiz mumkinmi? Haftasiga 9000 kilokaloriya yo'q qilsakgina biz 10 kilogram ozishimiz mumkin ekan. Demak, yozib qo'yamiz. 10 kilogram degani bu 9000 kilokaloriya degani. Bu kuniga 1350 kilogram kilokaloriya, ya'ni 1,5 kilogram yog' eritish degan. Ya'ni 1,5 kilogram sizning tanangizdagi yog' erisa, undan 1350 kilokaloriya issiqlik manbai, ya'ni harakatlanish energiyasi chiqib ketadi. Endi 48 soat davomida agar 5 kilometr soatiga yursangiz, 5 kilometr soatiga yurish nima degani? Agar siz tinimsiz, xuddi men sizga hozir ko'rsatayotganimga o'xshab, bir xil me'yorda shoshmasdan 48 soat yursangiz, bu degani 280 kilokaloriya yo'q qilasiz ekan bor yo'g'i. Endi 280 kilokaloriya 9000 kilokaloriyani juda ham oz qismi hisoblanadi. Uning uchun 48 soat davomida 5 kilometr soatiga yursangizgina 280 kilokaloriya yo'q qilasiz ekan. Endi aytaylik, 19 soat davomida bu 2 kun yurishingiz kerak. 2 kun yursangiz bor yo'q 280 kilokaloriya yog' yo'qotasiz. Agar 19 soat davomida, ya'ni 1 kundan biroz kamroq vaqt davomida endi yurish kerak, endi juda ham yugurishingiz kerak. Sekin, bemalol, shoshmasdan yurish degani emas. 10 kilometr soatiga yursangiz 10 kilometr soatiga yursangiz, bu degani 700 kilokaloriya yo'q qilasiz. 700 kilokaloriya esa 9000 kilokaloriyani bori yo'g'i 8%ini ham tashkil qilmaydi. Endi aerobika qilsak nima bo'larkin? Agar 30 soat davomida aerobika bilan shug'ullansangiz, bu degani 480 kilokaloriya yo'q qilasiz. Aerobika bilan shug'ullansangiz, 480 kilokaloriya yo'q qilasiz. Agar 21 soat davomida choy ichmasdan, ovqat yemasdan, ovqat qilmasdan, bolalaringiz bilan dars qilmasdan 21 soat davomida velotrenajyorda
hareketlenadigan bo'lsangiz. Bu degani bor yo'g'i 650 kilokalori yo'q qilasiz ekan. Demak, 21 soat davomida velotrenajyorda shug'ullanish 650 kilokaloriyani sarflanishiga olib keladi. Endi mana shu matematika, büyük matematikani xulosasiga tayanib ayta olamizki, bir haftada 10 kilogram yog'ga ozish mumkin emas. Ammo sizga bir haftada 10 kilogram ozasan deydiganlar haqiqatan o'z niyatiga yetishadi. Haqiqatan siz 10 kilogram vazn tashab tarozida 10 kilogram vazn yo'qotganligingizni aniq ko'rsatib bera olishadi. Nimani hisobiga? Suvni hisobiga. Sizning tanangiz suvni yo'qotish hisobiga 10 kilogram bir haftada ozishi mumkin. Tanangizdan 10 kilogram suv chiqib ketadi. Yoqtiraveradi. Nima bo'ladi bu paytda? Bu paytda organizmni ichidagi modda almashinuviga kerak bo'lgan suv kamayadi. Endi tasavvur qiling. Mana baliq bir tog'ora suvda yuruvdi. Akvariumda. Tagida ozgina suv qoldirdingiz. Endi baliq sakrab, qiynalib, o'laman deb hali liklik yoqa-yoqa tashayapti, suv topa olmayapti. Suzishga suv yo'q. Sizning tanangiz ham shunga aylanadi. Suv ketadi, yo'q turibdi. Demak, 10 kilogram haftasida ozish mumkinmi degan savolga aniq javob aytamiz. Yog' bilan ozish mumkin emas. Endi 7 kunda 10 kilogramga ozish degan maqsaddan voz kechamiz. Mayli. Ozsak bo'ldi. Faqat ozsak bo'ldi. Ammo sog'ligimiz qolsin-da. Bu degani 3 oyda 10 kilogram oza qolaylik. Keling 3 oyda keling. Nima bo'lsa ham ozaylik. Faqat sog'ligimiz yonimizga qolsin. 3 oyda oza qolaylik. 3 oyda oyda 90 kunda ozish uchun nima qilishimiz kerak? Avvalo nima yeyishimiz kerak, qanday harakatlanishimiz kerak. Bu degani 3 oyda 10 kilogramga ozish degani 25-30% oqsil yeyishingiz kerak. Go'sht, tuxum va go'sht mahsulotlari 60% kuningizni yeguligi meva va meva mahsulotlari bo'lishi kerak. 17% esa mahsulot 60% meva bo'lishi kerak. 10-17% mahsulot faqat yog' bo'lishi mumkin. Normal holatda inson o'ziga kerakli yegulikni aniqlay oladi. Faqat bizning tarbiyamizda ba'zi bir holatlar borki, ovqatingni oxirigacha yeb ol, polvon bo'lasan. Oxirigacha yemasa bo'lmaydi degan holatlar bilan nafsning to'xtashi, tormoz qo'yilishiga qandaydir bir to'sqinlik qilingan tarbiyamizda. Mana shuning uchun hurmatli ota-onalar, hurmatli mana eshitib turgan suhbatdosh. Farzandingiz bo'ldi yemayman deganida uni to'xtashiga rozilik bildiring. Faqat u juda ham kam ovqat yotgan bo'lsa, nimaga kam ovqat yotganini aniqlash kerak. Juda ham ko'p ovqat yotgan bo'lsa, sizning nazaringizda
nimaga ko'p ovqat yeyotganligini aniqlash kerak. Mening aziz suhbatdoshim. O'ziga ishongan o'zlikni ta'riflab bering. Ichiga temir iroda kirgan odamning ko'z qarashlari, ovqat yeyishlari qanday? O'ziga ishongan temir irodali insonni his qiling. O'ziga ishongan insonni, o'ziga yaxshilik tilagan insonni ta'riflab bering. Bu inson tahsinga loyiq. O'sha tahsinlarni o'zingizga ravo ko'ring. Men o'shamanmi? Hozir mana shu aytib o'tilgan ma'lumotlardan kelib chiqib, Zebinsa Ahmedova, oqsil qancha, meva qancha, yog' qancha deyishingiz mumkin. Buni qisqa londa tilda, o'zbekona tilda tushuntirsam, mana shu mushtum bor sizda. Mana shu qo'lingizni mushtga aylantirganingizda sizning oshqozoningizni qanchalik dorasi kelib chiqadi. Bu normal holatda shunchalik hajmga ega bo'lishi kerak. Semiz insonni oshqozoni kattaroq bo'lib ketadi. Bir necha litr hajm o'zini ichiga sig'dirgan oshqozonga aylanadi. U ber ber deyishdi. To'xtamaydi. Oshqozon miyali emas, miya tepada turibdi. Demak, sizning fikrlash doirangiz to'ldir oshqozonni deydi. Mana shu joyda yana bir marta aytaman. Qo'lingizga mana shu mushtimizga yetarli darajadagi quyuq kaloriyasi kam mahsulot yeyishingiz mumkin. Mana qo'lingizni mana shunday hovuchini ochdingiz. Mana shu hovuch to'lgunicha meva yeyishingiz mumkin. Mana shu barmoqlaringizga qarang. Bir marta to'yib ovqat yeyishingiz mumkin. To'rt marta esa sizga kerak bo'lgan sizni ushab turuvchi ovqatlanish bo'lishi kerak. Kuniga bir marta shirinlik yeyishingiz mumkin, ammo u shokolad bo'lsa, uning bittagina kichkina bo'lagi bo'lishi mumkin. Va har safar ovqatlanayotganingizda o'zingizni qadrasa, ichida temir irodasi bor. Tanasini, qomatini o'z irodasi bilan shakllantirayotgan mana shu insonga tahsin ayting. Albatta 48 soat yugurish aqlga sig'mas. Albatta 21 soat davomida velotrenajyorda harakatlanish aql bovar qilmaydigan holat. Qaysidir dorilarni ichib, luppa-luppa-luppa yog'larni haydash ishonarli emas. Agar xirurglar 10 kilodan 60 kilogacha yog'larni qornidan olib tasharkan desa, albatta bu to'g'ri ishdir, ammo to'plash, zaxiralash degan modda almashinu uni yana yig'ib beradi tez kunda. Agar siz miyadagi ozg'inlikni, qadrasolikni paydo qila olmasangiz. Balki men hozir adashib ozg'inlikni deyorgandirman. Haddan ortiq ozg'inlik ham muammo. Bu me'yor bo'lishi kerak. Ana shu me'yoringizni
avvalo miyingizni sarhatlarida paydo qilishingiz kerak. Bugun men ozaman degan qaror uchun nima qilishim kerak degan savollarga javob berdik. Va sizning do'stingiz, psixologingiz Zebinsa Ahmedova.